Biz shunaqa inson bo'lishimiz kerak, чтобы birovlarni мнения si, gapi bizani тревожить qilishi kerak emas. Hamma o'zini hayoti bilan yashashi kerak. Boshqalarni fikri bilan o'zimizni hayotga qarashimiz kerak emas, chunki bu hayotda hech kim bilmaydi nima yaxshi man uchun, и man также bilmayman nima yaxshi, например, manga yoqmaydigan inson uchun. Birovlarni fikri bilan yashamaslik uchun odam insonchi o'zini hayotida shunchalik band bo'lishi kerakki, чтобы вообще baxti bo'lmasin. На самом деле baxtli, yaxshi yashaydigan inson oilasida mana manga mana bunaqa bo'ldi, mana manda mana bu bor, uy oldim, gul olib kelishdi, подарка olib kelishdi, unaqa bo'lmaydi. Реальный hayot unaqa emas. Mani реальный hayotimda вообще unaqa narsa yo'q. Bu degani mani erim yaxshi ko'rmaydi, hurmat qilmaydi degani emas. Biza просто настоящий нормальный hayotda yashaymiz. O'zimizni yashayotgan hayotimizni norma, нормальный hayot. Instagram — это фальшивый joy. Birovni hayotiga qarab shunchalik norozi bo'lib ketasizlar o'zinglarni hayotinglardan. Uzoqqa ham bormayman, o'zimnikilar ham shunaqa. Bo'lmanglar norozi, rozi bo'linglar yashayotganimizni o'ziga.